اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتن العظيم الأجر والغفران. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، e'tiqod kitoblarini tanishtirishda davom etamiz. Xo'p, navbatdagi tanishtirmoqchi bo'lgan kitoblar muosir ba'zi bir ash'ariylik yoki maturidiylik e'tiqodini da'vo qiladigan kishilarni shubhalarga javob berilgan ba'zi bir kitoblarni zikr qilamiz. Xo'p, bu borada 4-ta 5-ta kitob bor. Kitoblar ko'p, lekin muhim bo'lgan kitoblardan ayrimlarni zikr qilamiz. Hozirgi paytda ko'p shubha, ahli sunnaning e'tiqodiga ko'p shubha uyg'otadigan ash'ariylikda yoki bo'lmasa maturidiylikda ulamo sifatida tanilgan kishilardan 3-4-tasi bor. Shulardan biri Said Fuda bo'lsa, urdunlik olim. Biri Sayful Asri degan kishi. Uchinchisi Hasan Saqqof. Hasan Saqqof. Alavi Saqqof bu ahli sunna ulamolaridan. Durar Usaniya saytini yurgizadigan olim. Sifatullah Azza va Jalla degan kitob bor dedik. Uni Qawaidul Muslan sharhida ham aytib o'tdik. Sifatullah Azza va Jalla degan kitob bor. Bu Alavi Saqqofning kitobi, ahli sunna ulamolaridan. Lekin Hasan Saqqof bu hozirgi katta ahli bidatlardan bittasi. Xullas, mana shu haqiqatda ko'pchilik o'zimiz diyordagi hatto ash'ariylikni yoki maturidiylikni da'vo qiladiganlar asosan mana shularning kitobiga, shularni shubhalarga tayanishadi. Yo Said Fudani kitoblariga, yo Sayful Asrini kitoblariga, yo Hasan Saqqofni kitoblariga. Shularni har bittasiga berilgan raddiyalar bor. Abathu ahli al-ahwa bi turasi al-umma wa waqi'atuhum fi ulama'iha. Nazara tatbiqiyya fi kitabi Hasan ibn Ali al-Saqqof. Mana bu kitob Muhammad ibn Sa'id al-Kathiri hafizahullohning kitobi. Haqiqatda juda kuchli yozilgan raddiyalardan. Ko'p topmagan, ya'ni chigal bo'lgan shubhalarga mana shu kitobda ham javob topganman. Haqiqatda masalan ba'zilar Zahabiy rahimahullohning so'zini zikr qilishadi, Ibn Taymiya rahimahulloh qaytgan ekan, tavba qilgan ekan yoki yana har xil shubhalarni zikr qilishadi. Xullas, Ibn Zahabiy rahimahulloh o'zining ulug' kitobidan qaytgan ekan u, tavba qilgan ekan degan o'xshagan shubhalarni zikr qiladi. Hozir shubhalarni hammasiga nima qilgan? Birma-bir javob bergan. Juda muhim kitoblardan. Hasan Saqqofni qanchalik bu yerda kitoblarni nima qilishi, ahli ilmlarni sha'niga yolg'onlar aytishi, bir qancha misollar keltirgan, kitoblarni buzib ba'zi so'zlarni o'zidan qo'shib aytganlarga misollar keltirgan va hokazo. Ya'ni bu kishining omonatsiz ekanligini isbot qilgan, omonatsiz ekanligini isbot qilgan. Hasan Saqqofni yaqingacha Shariy Maturidiylarni o'zi ham hujjat qilib o'zlarini ulamolardan deb sanashib keluvdi. Lekin oxirgi paytlarda o'zini haqiqiy ash'ari emas, balki o'sha mu'tazili e'tiqodda ekanliginiga, shularni e'tiqodga yaqin ekanligini ochiq aytadigan hatto so'zlari bor. Tahoviyaga sharh yozgan, Tahoviyaga yozgan sharhida ochiq Imom Ahmad Allohning kalomini mahluq emas deb ketgan so'zda ochiq xato qilgan, katta xato qilgan deb ketyapti. Ya'ni qo'rqmasdan boshqa ash'ariylar maturidiyda jur'at qila olmaydigan narsalarni aytgan. Va oxirida ash'ariylarni o'ziga ham rad bergan ba'zi bir nimalarni eshitdim, so'zlarini eshitdim. Ash'ariylarga rad berib, Abul Hasan ash'ariyni e'tiqodda emasmisizlar deyapti. Abul Hasan ash'ari ibonada falon nimani aytyapti, ko'zni isbot qiladi, falonchani isbot qiladi, sizlar isbot qilmaysizlar deb turib, ya'ni ash'ariylik mazhabidan ham nima qilmoqchi, tabarrik qilib o'zini haqiqiy o'sha mu'tazilalar mazhabiga yaqin ekanligini oxirida menimcha ash'ariylarni o'zi ham menimcha tan olmaydi hozir. Chunki ibona kitobiga o'zgartirish kiritilgan desanglar, nega imomiylar kitobini saqlab qolmaysizlar deydi. Va hokazo. Xullas, eng katta bid'atchilardan keyin daf'u shubha at-tashbih bi akuffi at-tanzih degan odatda ash'ari maturidiylar hujjat qilib keltiradigan Ibn al-Jawziyga nisbat berilgan kitob bor. Daf'u shubha at-tashbih bi akuffi at-tanzih. Tashbih shubhasini bi akuffi at-tanzih,
ya'ni poklash kaftlari bilan nima daf qilish degan ma'noda, endi majoziy ma'noda shu tashbihga zohira tashbih bo'lgan oyat hadislarni qanday tushunamiz, qanday ta'bir qilinadi deb turib ta'bir qilingan kitob va shu kitobga ta'lif yozgan bu kishi ko'pchilik shuni shubhalardan nima qilishadi, ta'sirlangan shubhalarga mana bu kitobda juda ham yaxshi javob berilgan. Xo'p, keyingi kitoblardan Tanbihul Mumtari fi fasadi aqidatil jahil al-Muftari Salih al-Asmari. Mana bu kitob Badr al-Utaybi kitoblari. Bu ham juda yaxshi kitoblardan Badr al-Utaybi. Bu ustozlarimizdan ba'zi Imom Ahmadning Usul Sunna kitobini o'qigan edik bu kishida. Bu kishi Salih al-Asmari boshida Saudiyada yurib shu ahli sunna ulamolarining kitobini sharhlab yurgan. Ahli sunna ulamolarining kitobi shu kitobi tavhidlarni sharhlagan, sharaflarning kitobini sharhlagan va hokazo. Keyin Qatargami borib, qaytgandir qaysi davlatga borib, ash'arilik e'tiqodini nima qila boshlagan. Bu kishi hatto o'sha Saudiyada yurganda ham aslida nima qilib yurgan, zohirda o'zini ahli sunna e'tiqodida ko'rsatgani bilan boshqa e'tiqodini ham yoyishga harakat qilgan deb turib, shuni isbotlamoqchi bo'lgan. Nima bo'lganda ham borib oshkor qilgan ba'zi bir so'zlariga, xoh tavhid ulug'iyada bo'lsin, xoh asmo sifatda bo'lsin, xoh bir mazhabni ushlanishlik lozimligida bo'lsin va hokazo, shu masalalardagi shubhalarga javob bergan, Allohdan boshqaga duo qilish masalalari va hokazo, shu masalalarda ham javob berib ketgan. Xo'p, keyingi kitob مقالة التفويت بين السلف والمتكلمين. أنا بو كتاب محمد بن محمود آل خضير. بو كتاب سيف العسرين القول التمام بإثبات التفويت مذهبا للسلف الكرام. ديجان كتاب جلد ديا سيف العسرين تفويت حقيقة سلف لان مسحب بو جان ديجان كتاب يازجان. بزداجي هزمز ديار داجي ko'p ahli bid'atlarni darslarini eshitib, keyin mana bu kitobni Sayful Asrini kitobini o'qiganimda harfma harf shuni kitobidan olingan shubhalar. Harfma harf. Va bu kitobni olib rosa tarqatishdi ham. Borib ahli sunna birodarlarga borib mana buni o'qib ko'ringlar deb turib shubha solish uchun tarqatdi ba'zi birodarlar. Va hokazo. Al-Qawlu Tamam kitobini juda ko'kka ko'tarishdi bu kitob chiqqan paytda. Xo'p, Sayful Asrini mana bu kitobiga yozilgan qisqa-qisqa maqolalarda ham rad berishgan, boshqa qilishgan, lekin eng kuchli berilgan raddiyalardan mana shu kitob Maqolat at-Tafvid bayna as-Salaf wal-Mutakallimin. Sayful Asri 111 ta bo'lsa kerak, 110 ta, 111 ta nima keltiradi? Olimning so'zini keltiradi. Mana saraflar tafvid e'tiqodda bo'lgan ekanligini isbotlash uchun. Qizig'i 111 ta olimni vallohu alam shu 15 ta saraflardan kelgan, qolgani xaraflarni davos, saraflarni e'tiqodi tafvid bo'lgan degan so'zlarni jamlagan. 15 tani ham qarasangiz, 15 ta saraflardan kelgan kitoblarga ham e'tibor bersangiz, bular nima? Hammasi sahih emas. Zaifini chiqarib tashlasangiz, qanchasi qoladi? Bir 7-8 tasi qoladi. U 7-8 tasi ham tafvid e'tiqodiga dalolat qilmaydi. Asob qarasangiz, Amir ruha kama ja'at shunga o'xshagan lafzlarni mana bular tafvid e'tiqodda bo'lgan degan. Xullas, bunday olib qarasangiz, kitobni oti Al-Qawlu Tamam bi isbati at-tafvid madhaban lis-salafil kiram deyapti. 111 ta olimni yoki 110 ta olimni 15 tasi yoki o'sha salafdan bo'lib turib 100 ga yaqini xalafdan bo'lsa, bi isbati at-tafvid madhaban lis-salaf demasdan madhaban lil-xalaf deb qo'ya qoling. Saraflarga etta hech narsa nisbat berilayotgan yo'q. Berilgani esa sahih bo'lmaganlari bor, sahih bo'lganlari esa ehtimoliy ochiq tafvid haqida emas. Vaholanki shuni muqobilida ulardan ochiq sifatlar haqida kelgan, isbot qilingan naqllardan bittasini ham keltirmagan. Yuzlab misollar keltirish mumkin sifatlarni isbot qilishiga. Birortasini keltirmagan. Insofi bo'lsa, u bilan buni solishtirib nima qilish kerak edi? Hech bo'lmasa xilof bor deyish kerak edi. Hech bo'lmasa shularga javob berish kerak edi va hokazo. Xullas, orada keyin haqiqatda juda ham insonni o'ylantirib qo'yadigan shubhalarni zikr qilgan kitobda. Masalan, Imom Malikni qoidasi bo'yicha dedi. Imom Malikni qoidasi bo'yicha al-istiva ma'lum deymiz. Val-kayf majhul deymiz. Xo'p, ma'lum nima desa, al-ulu va al-irtifa deb turib tafsir qilasizlar dedi. Xuddi shu
tarzda qolgan sifatlarga ham shu qoidani ishlatamiz deb keladi ahli sunna. Keladda, xo'p, qo'l sifatini ham xuddi shunday deysanmi dedi. Aliyat ma'ruf deysan, ha? Wal kayf majhul. To'g'ri. Ma'ruf bo'lsa nima u? Aytib berchi dedi. Keyin lug'atga qarab aytmoqchi bo'lsangiz, lug'at kitoblarida nima? Insonning qo'liga taalluqli bo'lgan a'zoni tafsirlagan. Agar sen lug'atdagi bo'yicha tafsirlamoqchi bo'lsang, hozir aliyat ma'ruf deb turib tafsirlamoqchi bo'lsang dedi, sen tashvishga tushasanmi dedi. Shunga o'xshagan shubhalarni olib kelgan, mana bu kitobda ajoyib raddiyalar berilgan. Boshqa bu shubhaga va boshqa shubhalarga ham qoniqarli juda ham ajoyib raddiyalar berilgan va salaf solihlar tafrid e'tiqodda emas, balki ular zohirini olgan ekanligiga 113 ta olimning naqlini keltirgan. Nariga 110 ta 10 ta bo'lsa, 11 ta bo'lsa, u kishi ikkita oshiq qilib turib 113 ta olimning nimasini keltirgan, so'zlarini keltirgan. Va bulardan 48 tasi 300-yil oldingilarini haqiqatda o'sha saloflarning o'zining so'zi. Qolganlari shu ularni mazhabi tafrid emas, zohirini olish ekanligini ta'kidlagan nimalar naqllar. Xo'p, keyingi kitob Al-Intisor lit-Tadmuriyya. Mana bu kitob Said Fudani kitobiga raddiya berilgan eng kuchli kitoblardan. Subhanalloh, Said Fuda الانتصار للتدمورية وتدعيم لمقاصدها ونقد الاعتراضات الأشعرية المعاصرة عليها. سعيد فودة أزجة ابن تيمية كتاب لار حقدا متخصص أشعري لان نازدة ابن تيمية كتاب لارن أرجنجان ومتخصص ده بصفة نادة الكاشف الصغير الكاشف الكبير ديان والله أعلم أجر أدش ميكي مثلا شو صار الله خلي كتاب لار بار ابن تيمية خطر لان طب لجان كتاب لار va shulardan biri Naqdu Tadmuriyya degan kitobi bor. Tadmuriyani naqd, ya'ni unday zikr qilingan qoidalar to'g'ri emasligini isbotlamoqchi bo'lib, shu naqd qilib shu Tadmuriyani nima qilgan? Zikr qilingan qoidalar 7 ta qoida zikr qilingan bo'lsa yoki 7 ta masala zikr qilingan bo'lsa, shuni botilga chiqarmoqchi bo'lgan. Mana bu kitob Mahir Amir Abdul Karim Intisol li Tadmuriyya kitobi juda ham kuchli rad bergan. Men bilmadim, agar ixlosi bo'lsa bu kishilar qaytish kerak edi. Mana bu raddiyadan keyin bu kishilar qaytish kerak edi. U kishini yolg'onlari yo gaplarini masalan oradan uzib keltirishlari, Shayxul Islom rahmallohning gaplarini boshqa ma'noda talqin qilishi va hokazo hammasini ochib bergan va hali tabaq chop etilmagan maqtutot o'zlarini o'sha ashariylik, maturidiylik kitoblardan chop etilmagan kitoblardan ham hatto shohidlar keltirgan. Xo'p, keyingi zikr qilinadigan kitoblar bu yog'ini tezlashtiramiz. Shu asmoy sifatga yoki umuman aqidaga taalluqli kitoblar Al-Isharatul Hissiyya fi Bab as-Sifat. Sifat bobida ishora qilsa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Ha? Masalan, Alloh taolaning osmondaligiga ishora qilsa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Yoki bo'lmasa bandalarning qalbi Alloh taolaning ikkita barmog'i orasida degan hadisni aytib turib, masalan, ikkita barmoq bilan ishora qilsa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Va hokazo mana shu masalani bahs qilib, joiz deganlar kim, bo'lmaydi deganlar kim, va hokazo xullas qaysi o'rinda bo'ladi, qaysi o'rinda bo'lmaydi, shu masalani o'zini bayon qilgan kitoblardan. Xo'p, Qalbul Adilla. Mana bu ham o'z bobida juda ham muhim kitoblardan. Qalbul Adilla ala at-tawa'if al-mudilla fi tawhid rububiyya wal asma' wa sifat 3 mujalladli kitob. Bu kitob subhanalloh, Qalbul Adilla bilaslar usul fiqh o'qiganlar bo'lsa, qalbud dalil deb turib, gohida bir kishi o'zini mazhabini isbotlash uchun bir dalil keltirsa, aslida o'sha dalil gohida o'zini ziyoniga hujjat bo'ladi. O'zini ziyoniga hujjat bo'ladi. Shunda aytasiz, bu seni foydangga emas, seni ziyoningga hujjat bu deysiz. Mana bu kitobda subhanalloh, ash'arilar o'zini mazhabini quvvatlash uchun keltirgan dalillarni o'zlarini ziddiga ekanligini bayon qilib bergan. Bir chetdan shu asmo sifatdan boshlab, Allohning kalomiga taalluqli bo'lsin, Allohning ulug' sifatiga taalluqli bo'lsin. Va hokazo yoki ash'arilarni ahli sunnani ayblaydigan ba'zi bir laqablar bo'lsin, hashaviya deydimi, boshqa deydimi, o'shalarga aslida sizlar haqli ekanligini nima qilgan bayon qilib berib gan kitoblar, juda ham kuchli yozilgan kitoblardan bittasi bu. Shayxul Islom rahmahulloh aytgan, hech qachon Qur'on sunnat botilga dalolat qilishi mumkin emas degan. Hech qachon Qur'on sunnat botil narsaga dalolat qilmaydi. Har qanday bid'atchi kishi o'zini bid'atini qo'llash uchun Qur'ondan yoki sunnatdan dalil olib kelsin, albatta o'sha dalil o'zining ziyoniga ekanligini bayon qilib beraman deganlar. Mana shu kitob shu nima tarzda bayon qilgan. Ular chunki ular g'oliban
o'zlari e'tiqod qilib turib, keyin dalil izlashmoqchi bo'ladi. Shak shubhasiz. Bu dalillarni shunchaki zohiri o'ziga muvofiq bo'lgandek qilib turib dalil qilmoqchi bo'ladi, aslida o'sha dalil ularni ziddiga dalil bo'ladi. Masalan, o'sha la tudrikuhul absar mutazilalar. Bandalar qiyomatda Allohni ko'rmaydi degan masalaga la tudrikuhul absarni zikr qilishadi. Ko'zlar idrok qila olmaydi Alloh taolaning degan oyatni dalil qiladi. Vaholanki ulamolar bu ularni ziddiga dalil deyishgan. Idrok qilish bir narsani qamrab olgan holatda ko'rish. Qamrab Alloh taolak ulug' zot bo'lganligidan hech kim qamrab ola olmaydi. Lekin qamrab olmagan holatda ko'rishlik mumkinligiga dalil bu qaytaga deyishadi. Mana bu kitob Sheyx ustozimiz Solih Sindiyning kitobi Isbotul Ash'ari sifatay sam'i va basar kitobi. Chunki o'sha eshitish va ko'rish sifati haqida ham bular nazarda ixtilof bor. Ba'zi ash'arilar eshitish ko'rish sifatini ham Alloh taolaning ilm sifatiga qaytaradi. İlim sifatiga qaytarib tafsir qiladiganlar bor. İlim sifatiga qaytarsangiz, 7 sifatdan yana 5-tasi qoladi xolos. Ya'ni xullas mana shu haqda ixtilof bor endi buni isbot qiladiganlari bor, nima isbot qilmaydiganlari bor. Karomatul Awliya mana bu kitob endi asmo va sifatga taalluqli emas, lekin aqida ahli sunna val jamoa nazarida avliyolarning karomati qanchalik ishoniladi bu narsaga, qanchalik ishonilmaydi va bu karomat bilan masalan sehrgarlarning sehri orasidagi farq shularni nima qiladi? Bayon qiladi. Keyingi kitoblardan Haqiqatut Tawhid bayna ahli sunna val mutakallimin Abdurrahim As-Sumayl'ning kitobi. Mana bu tawhid kalimasi uchala turi: rububiyya, asmo-i sifat va uluhiyya tawhidi. Ahli sunnada qanday bayon qiladi-yu, ash'arilar nazarida qanday bayon qilinadi? Shu faqat shu tavhidga taalluqli bo'lgan nimani solishtirgan ahli sunna bilan mutakallimlarning orasidagi tavhid mavzusini solishtirib chiqqan. Hop, keyingi kitoblardan Javob Shubuhatul Musara hawla Shayx al-Islam Taymiyya. Mana bu kitob muhim. Chunki odatda mana bu ahli sunna val jamoa e'tiqodini qaytadan bir kengroq yoyilishiga sababchi bo'lgan ulamolardan bo'lgani uchun ko'proq mag'zava shu Shayx al-Islamga o'dariladi. Ko'p shubhalar zikr qilishadi. Masalan, shu shubhalardan Ibn Taymiya birinchi bo'lib mana bu bid'atni, ya'ni tavhidni 3 qismga bo'lish bid'atini birinchi bo'lib o'ylab chiqqanlardan bo'ladi. Yoki bo'lmasa, Ibn Taymiya mana mavlid joiz degan ekan-ku, Ibn Taymiya do'zax yo'q bo'lib ketadi degan ekan-ku deb turib, va hokazo, ya'ni Ibn Taymiya sufiylikni masalan iqror qilgan ekan. Yoki Ibn Taymiya payg'ambarimizni nurligini isbot qilgan ekan va hokazo, shunga o'xshagan shubhalarni yig'ib turib, shunga nima qiladi? Javob beradi. Bir Alloh alam qisqa-qisqa javob bergan, 37 ta shubhaga javob bergan. Mana bu kitob esa Ash-Shahadatuz Zakiyya fi Sana'il A'imma ala Ibn Taymiyya. Ulamolarni Ibn Taymiyya rahimahullohga aytgan maqtovlarini to'plagan kitob. Xo'p, keyingi kitob عقيدة أهل السنة والجماعة في صفات الله تعالى الواردة على سبيل المقابلة. مقابلة ونسيل هذا بس قواعد المثلة كتاب دعية بوتك مقابلة ترزدة يخادعون الله وهو خادعهم وهكذا شنو أخشاش مقابلة ترزدة كي جان صفات لنا ورجانب شو بحلرقة جواب برادة كينج كتاب مذهب أهل التفويض في نصوص الصفات أنا أبو تفويض حق ده يازليان الله خده برينش يازليان كتاب لردان أحمد القاضي حفظه الله كتابه bu kishini internetda ham sayti bor. Al-Haya, Al-Aqida val-Haya degan sayti bor. Eng yaxshi saytlardan, ya'ni yaxshi mavzular bor. Shu kitob Ahmad al-Qodiy bu nimani akasi bo'ladi. Qalbul Adillani yozgan kishini akasi bo'ladi. Qalbul Adilla bu kishining ukasi, ya'ni muallif Tamim Tamim al-Qodiy. Bu Ahmad al-Qodiy. Ahmad al-Qodiy tafvid haqida yozilgan o'sha Amir ruha kama ja'at saraflardan kelgan ba'zi iboralarni ular hujjat qilishadi, tafvid e'tiqodda bo'lgan shularni hammasiga javob berib chiqqan, ular tafvid ma'nosida aytmaganligiga. Keyingi kitob Mawsu'atu ahli sunna fi naqdi usul firqati al-ahbash va man wafaqahum fi usulihim Abdurrahman Dimashqiy kitobi. Abdurrahman Dimashqiy hayotini shu bid'at toifalariga rad berish bilan shuni sarflagan kishi. Ya'ni hali shiyalarga, hali ahbash firqasiga, hali ash'arilarga, hali boshqasi hizb tahrirga ham rad bergan va hokazo, ya'ni faqat ya'ni taxassusi ahli bid'atlarga rad berish. Mana bu go'yoki shu o'zini ilmiy
hayoti davomida to'plagan o'sha ularni shubhalari bo'lsin, ularga raddiyalar bo'lsin, shularni jamlagan xullas. Shuning uchun kitob, ikki mujallad kitob, juda ham mayda harfda yozilgan. Agar buni kattaroq qilib yozilsa, menimcha 3 tom, 4 tom kitob bo'ladi. Bir chetdan boshlab tavhidi uluhiyya bo'lsin, asmo-i sifat bo'lsin, mavlidun nabaviy bo'lsin, tavassul masalasi bo'lsin, Allohdan boshqaga duo qilish masalasi bo'lsin. Xullas, o'sha sufilar yoki ashariylar, maturidiylar keltiradigan shubhalarni g'oliban shularga javob bergan muhim kitoblardan bu ham. Oson uslubda yozilgan keyin. Xo'p. Keyingi kitoblardan Ayatul Aqida al-Mutawahham ishkaluha. Mana bu kitob aqida ga taalluqli ishkalligi bor deb tuyilgan oyatlarni to'plab javob bergan. Ishkalligi tuyilgan oyatlarni to'plab javob bergan. Bu ham juda yaxshi kitob. Masalan, Fathamma wajhulloh. Fathamma wajhullohni Fathamma qiblatulloh deb tafsir qilish bu ta'vilmi, ta'vil emasmi? Va nahnu aqrabu ilayhi min hablil varidagi aqrab kalimasini nimasi? Thumma istawa ila as-sama ila bu yerda shu qasodami yoki yo'qmi? Yawma yukshafu an saq ليس كمثله شيء سبح اسم ربك الأعلى وهكذا يعني أسماء صفاتك ألوهيتك تعالوا خلي آيات لان تطلب ترب مثلا ونفخت فيه من روحي من روحي روح تقندي شو نعمز الله وزقان صفات بير يابت مخلوق بقان روح مبو يكو الله كروح صفات قلنا دم من شو مثلا لان نما خلاد بيان قلاد مثلا ثم دنا فتدلى بيردك زمير كم يخيط هذا دنا يقن نشكان كم الله تعالى يخيط هذا من جبريل عليه السلام يخيط هذا من وهكذا شنو غشاش الولاء والبراء مسلسة دا إيمان مسلسة دا شو إشكاليك تويلجان آيات لنا ظاهر بدا إشكاليك بارو آيات لنا جملة بترو طب لجان أنا أبو إسا آيات العقيدة التي قد يوهم ظاهرها التعارض ظاهر بربريا كرام قرش دب تويلجان آيات لنا جملة جواب بيرجان إن بو برقانشة طالب اشتراك دا يازلجان دكتور رامي ماجستير رامي كي إكي مجلد وبتشقام وكتاب bu ham juda ham mayda yozilgan. Lekin ancha kengroq qilib bergan bu kitobda. Lekin qisqaroq kimni kitob bor dedik? Shayx Hamishin Qaytini kitob bor dedik bu vaqtda. Daf'i ham li'tirob an ayil kitob. Endi u an ayil kitob faqatgina Qur'onda zohiri bir-biriga zid deb tuyilgan har qanday oyatni jamlagan bo'lsa, bunda faqat aqidaga taalluqli. Zohiri bir-biriga zid tuyilgan aqidaga taalluqli oyatlarni to'plab javob bergan. Xuddi shu yo'sinda yana ikkita kitob bor. من أبو أحاديث العقيدة المتوهم إشكالها في الصحيحين بخاري ومسلم دا كيجان عقيدوي حديث لارنا ظاهر إشكال لك تويلجان حديث لارنا نمخلاد جملة بشنو أرجن هذا مثلا إذا أتاني يمشي أتيته حرولة حديث فإذا أحببت كنت سمعه الذي يسمع به فإذا مت فأحرقوني ثم اسحقوني الرحم شجنة من الرحمن وهكذا يعني نحن حق بالشك من إبراهيم دجان رسول الله نين سوز لاره كان يتشن لاده شبه حق جام مشن ده رسول الله صلى الله عليه وسلم سهر كلش حق ده حديث لاره وهكذا يقول الله عقيدة جت على خلي إشكال برد بتقول يعني حديث لان طبلا طرب فقط بخاري مسلم ده كي حديث لان يزق شكلين يا أنا أبو كتاب إسا عين شو مؤلف تؤزه الدبيخي بر مين مش ماجستير بر دكتور هذا جن مسؤول سكريك بو عنده شو صحيح عنده كي جان عقيدة حديث لا بر برجع qarama qarshi deb tuyilgan hadislarni to'plagan. Endi ikkita mavzuni orasida farqni bildinglar-a? Nargisda ikkita hadisni jamlamaydi. Faqat bitta hadis bo'lsa ham zohirida muammo bordek tuyuladi yoki qandaydir ishkallik bordek tuyuladi, shuni yechib beradi. Bunda esa bir-biriga qarama zohir bir-biriga qarama qarshi bo'lgan hadislarni to'plab javob bergan, faqat Buxoriy Muslimdagi aqidaga taalluqli hadislarni o'ziga cheklangan. Hadisul aqida allati yuhimu zohiruha at-ta'arud fi sahihayn. أنا أبو كتاب إسا صفة النزول الإلهي ورد الشبهات حولها عبد القادر الغامدي إنما حقده شيخ الإسلام حقده شبه لارجة جواب بيرجان مؤلفة ما ينشو عبد القادر الغامدي صفة النزول حقده حقيقة جدا هم كين إنما خيان صحابة لاردان كم لار إثبات خيان طابين لاردان كم إثبات خيان طابة طابين لاردان كم إثبات خيان كين حرخ روايات لارن حمسن جملة جان shu haqda nuzul haqidagi rivoyatlarni jamlagan va shu haqdagi shubhalarga ham hammasiga javob bergan alohida bitta sifat nuzul haqida kitob. Mana bu kitob Adillatun aqliyatun naqliyya ala usul al-i'tiqod. Suud al-Arifi. Suud al-Arifi hafizahullohning kitobi. Odatda Ash'ari, Maturidiylar nima uchun aqliy dalilni naqliy dalildan ustun qo'ygan? Chunki Allohning kalomini hujjat
deb dalil qilishimizdan oldin Allohni borligini isbot qilib olishimiz kerak aqliy dalil bilan deydi. Bu aqliy dalilni filosoflardan olgan. Filosoflardan olib aqliy dalil bilan Allohni isbot qilib olgandan keyin Qur'on sunnatni ochib qaraganda u dalilga zid bo'lgani uchun shu dalilga muvofiq keyin ta'bir qila boshlagan. Aslida bu kishi nimani bayon qiladi? Al-adillatul aqliyatun naqliyya ala usulil i'tiqod. E'tiqoddagi asl bo'lgan masalalarga Qur'onning o'zida aqliy dalillar bor. Qur'ondan tashqaridan filosoflardan olishimizga hojat yo'q dedi. Qur'onni Allohning kitobi bo'lganligi uchun emas, shu aqliy dalil bo'lganligi uchun olib kel. Allohning kalomi deb aytmasdan shu isbot qilmoqchi bo'lgan odamga olib kelsangiz ham, o'sha yunonlardan ham baribir filosoflardan olib baribir isbotlayapsiz-ku Allohni. Olgin, shu nubuvvat bo'lsin, payg'ambarlikni isbot qilish bo'lsin, oxirat kunini isbot qilish bo'lsin, Allohning birligini isbot qilish bo'lsin, Allohning borligini isbot qilish bo'lsin. Usulul i'tiqod, e'tiqodning asllariga Qur'onda aqliy dalillar kelgan ekanligini bayon qilib va Shayxul Islom rahmatulloh bu haqda o'sha aqliy dalillarni bayon qilib bergan so'zlarni to'plab nima qilgan? Bayon qilib bergan. Mana bu kitob al-ihtijoj bil athar as-salafiyya fi ala isbot as-sifat al-ilohiyya. Mana bu kitob al-Hamdan kitobi. Kitob ham yaxshi kitob. Umuman tafvid, ta'vil, tashbih masalalariga mavzularga bo'lib turib saraflardan ko'p naqllar olib kelgan. Ancha foydali kitob, lekin orada ozgina qattiqroq yondashgan taraflari bor. O'shalarga e'tibor berilmasa qolgan yaxshi kitob. Xo'p, keyingi kitob Mawsu' al-Aqida wal-Adyan wal-Firaq wal-Madahib al-Mu'asira. Mana bu kitob 6 mujallad kitob. Yaqinda chiqdi, o'tgan yili chiqdi. Oldin al-Mawsu' al-Muyassara degan kitob bo'lardi, 2 tom. Nadvani kitobi. Nadvani kitobi shu firqalar, mazhablar, qadimgi mazhablar bo'lsin, hozirgi muasir mazhablar bo'lsin, shular haqida ta'rif, qisqacha ta'rif beradi. Kim bu asoschisi kim? Eng asosiy kitoblari nima? Eng katta kishilar kimlar bularni? Yetakchilari, boshqa hammasini bayon qiladigan kitob edi qisqacha. U 2 tom edi. Mana bu endi kengroq qilib 6 mujallad qilib berilgan va mutaxassis olimlar, masalan, qatnashgan ta'lif etishda qatnashgan olimlardan biri o'sha Nuristani, Vaqif Taftazaniyni yozgan Nuristani masalan shulardan biri. Undan boshqa katta aqida olimlari ishtirokida yozilgan bir ensiklopediya kitob bu. Masalan, payg'ambarlarning nomi bo'lsin, o'sha payg'ambar haqidagi ma'lumot yoki ahli sunna val jamoa nima, ash'arilik haqida yoki bir mu'tazila degan kim kelib chiqishi, boshqa kitoblari, shu haqida qisqacha ma'lumot, umuman aqida haqida, mazhablar, firqalar haqida bir ensiklopediya kitob bu. Va arzon bo'lib chiqqan, ya'ni Saudiyada 100 lira, 100 riyaldan sotildi 6 mujallad kitob. Ma'razda o'tganda keldi, betga ham keldi, qanchadan 200 qanchadan sotildi shekilli, 300 dan sotildi, bilmayman. Xo'p, keyingi kitob Al-Masail al-I'tiqodiyya al-Muta'alliqa bil-Qur'an al-Karim jam'an va dirasa. Muhammad Hisham at-Tohiri. Mana bu ham Afg'onistonlik olimlardan 3-uchinchisi. Bu ham hozir nimada? Kuvaytda. Nuristani hafizahulloh ham Kuvaytda. Bu kishi ham ancha darslari bor internetda, Hisham Tohiri, ahli sunna ulamolaridan shu Qur'on Karimga taalluqli aqidaviy masalalarni to'plagan. Aqidaviy masalalarni to'plagan, bu ham muhim kitob. Ya'ni 2 mujallad kitob, 1 mujallad emas bu. Qur'onning o'ziga taalluqli bo'lgan aqidaviy masalalar. Mana bu kitob Shayx Abdul Qodir Sufi. Sufi, sufi emas, bu o'zining oti. Abdul Qodir Sufi. الأصول التي بنى عليها المبتدعة مذهبهم في الصفات والرد عليها من كلام شيخ الإسلام تيمية. أنا بقول 3 مجلد لكتاب حقيقة ترتكة أصل بارديدة. يعني بدأ أشلار صفات باب داجة إيد خادنا قيس أساس لر يقرجان. ترتكة أساس بارديدة. بدأ تقديم العقل على النقل بس كينجس دليل حدوث الأعراض والأجسام ودليل الاختصاص ودليل التركيب. أنا شو ترتكة دليلنا برما بالأرجانب keyin Shayxul Islom rahmatulloh ko'p joylarda shunga raddiya bergan Shayxul Islom so'zini tartiblab shu Shayxul Islom rahmatullohning so'zi bilan nima qilgan shu to'rtta asalga rad bergan. Mana bu kitob 2 mujallatli kitob Maqolatul Jahm. Maqolatul Jahm ibn Safvan va atharuhu fil firaq al-islamiyya. Mana bu kitobdan ham ko'p foydalanganman. Ya'ni Jahm ibn Safvan kim bo'lgan? Hayotini o'rganadi, e'tiqodini o'rganadi va buning e'tiqodini keyingi firqalarga ta'siri, Mu'tazilalarga qanday ta'sir o'tkazgan, Ash'arilarga nima ta'sir o'tkazgan, Maturidiylarga qanday ta'sir o'tkazgan. Shu Jahmiy, Jahm ibn Safvanni o'zining e'tiqodini o'rganib, keyin buni qolgan firqalarga ta'siri 2 mujallatli kitob ham. Yasir al-Qodi degan kishining kitobi. Xo'p, keyingi kitob Al-Uqud az-Zahabiyya ala maqasid al-Aqida al-Wasitiyya. Mana bu kitob o'zi matn kitob bilan zikr qilmayman dedim. Lekin bu kitob Shayx Sultan Umayriyning kitobi.
kitob vositaga sharh bo'lgan bilan odatdagi sharhlar kabi emas. Ya'ni jumlani olib, bitta-bitta oyatni har bittasini sharhlamaydi. Balki masalan, Shayx al-Islom rahmatulloh Alloh taoloning osmondagi haqidagi oyat hadislarni bitta joyda keltirgan bo'lsa, bo'ldi. Mana shu joyni ulu haqidagi bir mavzu deb oladi, bo'ldi. Ulu haqida keyin ahli sunnaning e'tiqodi, muxoliflarning shubhalari va ularga javob deb turib bitta mavzu qiladi. Keyin Alloh taoloning mu'minlar qiyomatda ko'rish masalasi. Bo'ldi, shu ko'rish masalasi ularning asrlari nima, nimaga asoslanib inkor qilishgan va ularga javob va hokazo. Ya'ni aqidatul vosit, ya'ni bu tarzda yana chuqur sharhlagan hali ahlimni eshitmadim, ya'ni ancha yaxshi sharhlagan. Hop, keyingi oxirgi ikkita kitob bu borada Manhajul Jadal wal Munazara fi Taqrir Masail al-I'tiqad. Mana bu kitob Usmon Hasan. Usmon Ali Hasan kitobi, 2 mujallad kitob. Odatda bu masalalar hassos masalalar bo'lgani uchun gohida munozara bo'ladi. Ahli sunna ashabidagi olimlar bilan gohida yoki Ash'ari yoki Maturidiy yoki boshqa taraflar orasida munozaralar bo'ladi masalan. Shu munozaralarda nimaga e'tibor berish kerak? Jadalni, munozarani qonun qoidalari qanaqa va hokazo shularni bayon qilib, kitobdagi asosan e'tiqodga taalluqli bo'lgani nima? Tarixda shu tarix kitoblarida bo'lsin, xoh tarjima hol, ulamolarning tarjima holini bayon qilingan kitoblarda bo'lsin, aqidaviy bo'lgan munozaralarni to'plab turib mavzularga bo'lib chiqqan. Masalan, ilohiyat bobida Alloh taoloning birligini isbot qilish bobidagi munozaralar kimdan kelgan va hammasini bayon qiladi. Jadal wal munazara fi babil ilohiyat. Keyin al-kalam al-munazara fi babil asma va sifat. Asma va sifat bobida ahli sunnani boshqa bid'at toifalari bilan qaysi masalada tortishgan, kim tortishgan, o'sha munozarani zikr qiladi. Shu munozarani zikr qiladi. Keyin masalan, arsh masalasida, istivo masalasidagi munozaralar kimdan, qaysi olimdan munozara kelgan bo'lsa, o'sha munozarani olib keladi. Yani, haqiqatda bu nima o'qiladigan bo'lsa, bu munozaralar ahli sunna odatda shu botilni bayon qilib berishda qanday mavqifda bo'lganligini talib ilm foydalanadi. Jadal wal munazara fi babin nubuwat, nubuwat bobida, al munazara fi babi sam'iyat va hokazo. Shu munozaralarni to'plagan 2 mujalladli kitob. Mana bu kitob ham shu mavzuda al munazaratul aqadiyya li shayx al islom taymiya. Faqatgina shayx al islom taymiyaning o'zini munozaralarini to'plagan, aqidaviy munozaralarini to'plab turib, odatda endi buni farqi, bitta shu munozaraning o'zini olib kelsa, bu kitobda munozarani olib keladi, keyin munozaradan olinadigan aqidaviy masalalar. Xo'p, mana shu munozarada falon-falon masalada tortishilgan, munozara bo'lgan deb turib, o'sha yanada oydinlik kiritishga harakat qilingan. Bitta ham shu xoh uluhiyat bobida bo'lsin, xoh Alloh taoladan boshqaga duo qilish, sufilar bilan bo'lgan munozarasi bo'lsin, xoh ash'arilar bilan bo'lgan munozarasi bo'lsin, xoh rofizalar bilan bo'lgan munozarasi bo'lsin, Shayx al-Islomning munozaralarini to'plab turib bayon qilgan. Xo'p, shu bilan bu mavzuga yakun yasaymiz. Subhanakallohumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka va atubu ilayk. Abdulloh ibn Muborakdan so'rashgan ekan. Insonga berilgan eng yaxshi narsa nima deb so'ralganda, tug'ma aql degan ekan. Agar u bo'lmasa-chi desa, go'zal odob deb javob berganlar. U ham bo'lmasa-chi desa, maslahatgo'y, mehribon bir do'sting bo'lishi degan ekan. U ham bo'lmasa-chi desa, sukun saqlashing debdi. U ham bo'lmasa-chi desa, tezroq o'lgani yaxshi degan ekan.